Hozirgina tadbirkorlar uchun imkoniyatlar haqida so'z ochdik. Navbatdagi lavhamiz qahramoni ham yoshlar kelajagimiz jamg'armasining imtiyozli kreditlardan foydalanib, o'z biznes rejalarini muvaffaqiyatli amalga oshirmoqda. Xorazmlik bu yigit o'z uyida 6000 ta jo'ja parvarishlab, har 42 kunda 20-25 million daromad topmoqda. Parrandachilik sohasida ijobiy natijalarga erishayotgan tadbirkor bilan tanishamiz. Ixtiyor Sobirov Bog'ot tumanidagi Nayma mahallasida istiqomat qiladi. 2 yil oldin u o'z uyida broiler zotli jo'ja boqishni boshlagan edi. Davlatdan kredit olganmiz 30 million. Uni qoplab o'tib ketdi 30 millionni. Hozir 100 million, 150 million oborot qilyapmiz shu 30 million orqasida. Tugunda boqilib, tayyor bo'lgandan keyin bozorga olib chiqsak, sotsak 20-25 million sof foyda qoladi. Rasvotlardan tashqari, gaz svetidan tashqari. Qahramonimizning aytishicha, bu ishda izlanish, shu sohani tajribali mutaxassislardan ko'nikma olgan holda yo'lga qo'yish kerak. Choylik tovuq 9 kilo bosadi. Ko'p boqsa ketaveradi mashina samrib, boshqa qilib. 90 kungacha boqsa bo'ladi. 9 kilo 350 gram. Ha, intilganga toli yor deganlari shu bo'lsa kerak. Yosh tadbirkor kelgusida katta loyihalarni maqsad qilgan. Keyingi 3-4 yillikda biz yoshlarga katta imkoniyatlar berildi. Shu imkoniyatlardan yaxshi foydalanib, mahkam tutib, shu imkoniyatlarga qarab amal etmoqmiz. Rejalarimiz bor. Kredit olib ketaytirib, 20 ming boshga chiqarish niyatimiz bor. 3 nafar ishchimiz bor bu yerda hozir ishlab turgan. Yanada 15 ta ish o'rni yaratish niyat qilganmiz. Xudo xolasa erishamiz o'shanga. Imkoniyat, sharoit bor. Demak, maqsad va intilish bo'lsa, katta ishlarni bajarish mumkin. Buni Ixtiyor Sobirov singari yoshlarimiz orasida ko'rish mumkin.